2200 kami bor. Kelishtirib beriladi, xudo xolasa. A, variantga chiqmaydimi? Variantga emas, 1200 ni debsa qolganini bank qilib beriladimi? Xolasi deb bank qilib beramiz. Xolasi uzoq bilan 2 oyda beriladi. 1700 kami bor, kelishtirib beriladi. Vermeganiz bo'ldimi? Bir ettamanda? Uyda 1450 ga bermadingiz, qo'shilsa yurib qoladi xudo xolasa. Xo'p, azobunasini 2000-chi yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, pultlari bor ekan, aka buni. Pulti bormi? Nechta buni? 2800 kami bor. Variantga bo'lib berishga? Yo'q, faqat naqdga, mashina dehqonchilik kelishtirib berasiz. Bermaganingiz bo'ldimi naqdga? Birinchi bozor. Bo'ldi, bir 22 ni atrofida, 23 ni atrofida ketib qolamiz aka. Undan balandroqmi? 2.5 ga bormasdan xudo xolasa aka, kelishtirib beriladi. Assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz vatandoshlar. Bu qismga xudo xolasa Qo'qon mashina bozoridan 20 oktyabr chiroyli qilib tikovlardan bosdik. Videoda ko'rasizlar xudo xolasa, variantlari bor. Chiroyli qilib bir yarim soat atrofida qilib video qilib tayyorladik xudo xolasa. Keyingi videolarga Matislardan, Pultop mashinalaridan har xil qilib Jigulilar, Damas, har xil qilib video qilib tayyorlashga harakat qilamiz. Videoni ko'rmaysizlar. Like bosmaysizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Sog' bo'linglar. Biz Sof savdo endi magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdagi ofislarimizda olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shaharlar boshqalaridagi pochtalaringiz imni shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladida, pochtangiz 1 kunda keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoni ostida nomerlarimiz qoldiramiz, operatorlarimiz javob berishadi. Xo'p, aziz obunachilar, 96 Koreyski oq rangda ko'rib turibsizlar, navbatdagisi dehqonchilik qilgan mashinamiz. Sizlarga chiroyli qilib tanishtiramiz endi. Joyimiz jinday torroq, balon holatlari. Kirasiga necha foiz bunda? 100%. Old arqalari butunmi? Qaltaga yo'q aka. Bo'ldi. Strashni kaltaga yo'q deyishdi. Motori yaxshi ekan. Xo'p. Karobka 5 talik, a? 5 karobka. 5 talik karobka. Eshik holati ko'rib turibsizlar, kinopka, pollik sidinalari mana. Xo'p, rul holati 495 ming yurgan, magnitofon bor. 5 talik karobka. Choklari mana ko'rib turibsizlar. Bu kinopkalar ishlayapti, ha? Aynan ekan. Xo'p, arqadan ko'rinishlari mana. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanasizlar. Narxi necha bil buni aka? 2200 kami bor. Zapaskalari bordi-ku. Benzin ha mashina? Xo'p, zapaskalari bor. Xo'p, 2200 kami bor. Bermaganingiz bo'lmadimi naqdga? Yo'q, endi. Birinchi bozor. Kelishtirib, bir 15-16 ni atrofida ketib qoladimi? Teparoqda ketadi. Bo'lib berishga variantga? Buncha yetmay qolsa. Qilib berilaveradi, bir 5-600 yetmay qolsa. Telefon raqamingiz? 97-lik. 418. 65 90. Bozoringiz bersin, telefon qilsin. Xo'p, do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, Qo'qon mashina bozoridan. Xudo xolasa chiroyli holatda. 2000 mi de bunu yili? 2000. 2000-chi yil.
Kiraskasi nech foiz? Polni bo'lganmi? Old arqalari butuni? Old arqalari butun deyshti. Xo'p, balonlari zavodskoy balon. Holati yaxshi. Mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, motorlarini bir ko'rsatamiz. Pulti bormi mashinani? Pultlari bor. Old arqalar butun deyshti endi. Zila baho berasizlar, motor ko'rib. Pultlari bor. 2000 yilda ishlab chiqarilgan mashina. Balonlarni ko'rsatdik. Ichlari karobka 5 talik. Eshik holati. Nilonim chexol. Ko'rib turibsizlar, magnitofon yangi ekan. 637-31000 yurgan. Stokalari. Chokilari mana ko'rib turibsizlar. Holati. Xo'p, ichlari mana. Balon holati. Arqadan ko'rinishlari. Aka, bagajni bir ko'rsatib beraymi? Pult ochilar ekan mana. Kalonkalar bor, Pioneer kalonka mana ko'rib turibsizlar. Mashinaning holati yaxshi, xudo xolasa qozonlari. Mana. Tanirovkalar qilingan. Arqa. Narxi necha pul buni aka? 2200 kami bor. Kelishtirib beriladi xudo xolasa. A, variantga chiqmaydimi? Variantga emas, 1200 ni berilsa qolganini bank qilib beriladimi? Xolasa bank qilib beramiz. Xolasa uzoq bilan 2 oyda beradigan bo'lsa, qilib beraverasiz. Kelishaveramiz. Bo'ldi. Generalni davrni beriladi. Dokumentlari bexijolat. Dokument bexijolat. Bo'ldi. Telefon raqamingiz 94lik. 445 4520 raqamlariga telefon qila olasizlar. Qo'qon mashina bozoridan. Bozoringizni bersangiz, telefon qilasiz. Xo'p, 98-yilda ishlab chiqarilgan koreyskiy varianti oq rangda ko'rib turibsizlar. Kiraska necha foiz bundan aka? Qaysi ko'chada? Avvalgi ko'cha. Necha? 21 bir qotoq. 26. Motorlari yaxshimi? Motor qarib kam yo'q o'zi. Zo'rami bu holasi? Suvlari butun mashinani. Xo'p, ichlari. Balonlar. Ostichi bor. Ha, endini qushlari ham minus kost Mahmadjon. Koreyskiy variant. Oldin asalari sotgan. Bo'qiyman ko'chada. Bu tirishchilik bu aka. Tirishchilikda. Mashina tirishchilikda. Akkumulyator holati mana. Mashina burchagida yengil udari bo'lgan mana shunda. Mashinada burchakda kirilovda. Xo'p, balonlarni ko'rsatdik. Karobka 5 talidir-a? Xo'p, ichlari mana. Bu knopkalar ishlayaptimi? Xo'p, lilonim polik chexol ko'rib turibsizlar. Xo'p, rul 518 ming yurgan, magnitofon ichlari mana. Kalonkalari bor. Choklar. Hurmatli fuqarolar, bozor hududida pandemiya qoidalariga rioya qilib niqoblarni taqib beringlar. Kalonkalar bor. Saqlab bir-birlaringizni. Salon qismi yaxshi, xudo xolasa. Xonadonlar, dehqonlar bor. Faqat davlat notariyalari. Raqamlar ko'rinishlari. Yolg'on so'zlarga ishonib aldanib qolmanglar. Bagajni bir ko'rsatib qo'ying. Mehmonlar, bozor hududida qimmatli buyumlaringizga, pullaringizga ehtiyot bo'linglar.
Bu propan. 5 tane bu. 50 tane mi? Kança yürüyordu şimdi bunu bilen? Toldurma gelmez. Toldurma gelmez tabii. İyisin de yok kaç yürüyor şimdi. Yapıyor olayken. Dokument bağım bünge. Yeni neçin edin? 98. Dokumenti bağım bünge. Yok hazır ürünme gel ki. Ha. Durmasın onu Narxi nechi pul? 1700 da hozir nechi pul? 1700 kami bor kelishtirib beriladi. Bermaganingiz bo'ldimi? Bir ettamandan? Yo'q, hozir hozir boshlandi. Lekin uyda 1450 qildi bergan. Uyda 1450 ga bermadingiz, qo'shilsa yurib qoladi xudo xolasi. Variantga chiqmaydimi? Yo'q. Faqat naqdga generalni davringiz beriladi. Telefon raqamingiz? 91. 91lik. 698 2770 telefon qilib olasizlar, kelishtirib beriladi xudo xolasa. Bozoringizni bersan aka. Xo'p, azobunasini 2000-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, pultlari bor ekan aka buni. Pulti bormi? Xo'p, tikoyimiz oq rangda xudo xolasa. Mana holati balonlari. Kraska necha foiz bunda? Pasti yo'q kraska. Motorlari yaxshimi aka? Fetnolari bo'lishi mumkin edi deydi. Bo'l. Xo'p, balonlari mana pastda yangi tuklari bilan turibdi. Pulti bor. Karobka 5 talik. Xo'p, germetikasi o'ziniki a? 2000-yilda ishlab chiqarilgan. Bu tirishlim dehqonchilikmi aka? Dehqonchilik mashina, o'zi mashinangiz. Akkumulyator holati mana ko'rib turibsizlar. Mana do'stlar. Radiator ham yangi ekan mashdi. Xo'p, balonlarni ko'rsatdik, ich holatiga keladigan bo'lsak, karobka 5 talik, chikol, lilonun ichi holati 5 talik karobka, 410 ming yuribdi mashina. Pultlari bor. Xo'p, tepalari mana patalovlarni ko'rib turibsizlar. Stoka mashina tiniq ekan lekin. Hoppa mana. Asa ro'zi kirish qiladigan tikov ekanda. Holati yaxshi. Bagajini bir ko'rsatib qo'y aka. Xo'p, orqadan ko'rinishlari zapaskalari bordir, a? Bor. Zapaska turibdi, qozonlari. Xo'p, choklari. Mashina butun ekan-a? Butun bor. Narxi necha pul buni? 2800. Kami bor. Variantga bo'lib berishga? Yo'q. Faqat naqdga mashina dehqonchilik kelishtirib berasiz. Bermaganingiz bo'ldimi naqdga? Yo'q. Birinchi bozor. Bo'ldi, bir 22 ning atrofida, 23 ning atrofida ketib qoladimi aka? Undan balandroqmi? 2.5 ga bormasdan xudo xolasa aka, kelishtirib beriladi. Hop, telefon raqamimiz 99. 99lik 648 3295. Telefon qilasizlar, mashina dehqonchilik kelishtirib beriladi Qo'qon mashina bozoridan. Bozoringizni bersin, telefon qilishadi. Hop, aziz obunachilar, 97-yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar. Kraska necha foiz bunda? Xo'p, sizlardanmi? Balonlari mana ko'rib turibsizlar. Kelgandim men ham bugun. Xo'p, karobka 5 talik bunda? 4 talik karobka, orqadan ko'rinishlari. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qila olasizlar. Xo'p. Mashinamiz xudo xolasa yaxshi.
Lilo'nun poli küçük hula kılıngan. Karabka 5 talik, magnetofon. Yağda 350 2000 yürüyen maşini. Bir kere yakışık geliş abi. Kardeş bilir, şuna kankeli cinli pülge birbirine daha çok ileri. Benim de asıl pülge bu sen. Güzel. Xo'p, motor holatiga keladigan bo'lsak, motor yaxshimi? 97-yil mana choklari. Mashina benzinda. Xo'p, yurishtirishlari yaxshi aka. Arkanı yan bir oç pürsat böyle mi? Bagajların ha, zapaskeleri bordur. Kızıklı uçlar bulsa. Zapaske turuptu. Narkı ne çıkıyor buna? 2000 kamı bor, geliştire verilen. Variant ki böyle bir şey çıkmaydı mı? Fakat naqd ki, bermaganinglar bo'lgandir. 1700 ga berildi. 1700 ga berilmadi, ozmas qo'shilsa ketadi. Telefon raqamingiz? 90lik. 308. 2467. 2467 raqamlariga telefon qila olasizlar, kelishtirib beriladi. Generalniy davernis beriladi. Bunisi bor yana? Xo'p, azob bo'lmasizlar. Yili nechchi ekan buni? 98-yilda ishlab chiqarilgan. Gazi bor ekan-a buni. Xo'p, balonlari yaxshi holatda. Xo'p. Motorlari yaxshi, gazi bor ekan aka. Propan gazlari bor ekan. Bo'ldi. Radiator yangi. Ustangiz. Assalomu alaykum. Rahmat aka. Sizmisiz? Tarjimasiz. Rahmat aka. Ha, sekin olyapmiz. Gazni ochib qo'ydimmi? Bo'ldi aka. Balonlar yaxshi. Karobka 4 tami 5 ta? 4 tali karobka. Xo'p, milyon puli chexol. Ishi holati. 2000 ga bering. Sho'ridan bering. Stokalari yaxshi. Pistonida turibdi. Xo'p, chexollar qilingan 4 tali karobka, magnetofon. 959 ming yurgan mashina. Stokalari mana. Turibam ko'rsatib beraylik. Mana. Xo'p, shuncha qilingan. Xo'p, arqadan ko'rinishlari. Mashinaning holati yaxshi, choklari, qozonlari, propan dokumentalnik dokumentlari bor ekan, choklari. Shunday mi ekan? Aka, buni narxi nechi pul? Bir oldini ham yopib ko'rsataylik. 2000 baho aytyapti, dokumentlar. 2000 kami bor. Yetmaganini variantga berilaveradi. Ha, bo'ldi. Pichamcha yetmay qolsa variantga chiqadi. Ha. Telefon qilish og'irsin. Generalniy davernis beriladi. Generalniy davernis beriladi. Dokumentni behijolat. Bermaganingiz bo'lmadimi naqdga? Naqdga so'ra olaveradi. So'rasa olaradi. Bir 16 ning atrofida ketadimi? Bitta teparoq. Teparoqda. Ha, oldindan bir 1200, 1300 ming puli borsa. Ming boriga ham 2 oy joyga bank orqali ham beraveramiz yetmagan. Bo'ldi gapi. Telefon raqamingiz? 91lik. 324 5514. 5514 raqamlarga telefon qila olasizlar. Bozoringizni bersang aka, telefon qilsang. Sog' bo'ling.
Xo'p, aziz obunachilar, 96-yilda ishlab chiqarilgan o'zlarining nomida i dehqonchilik mashina, xudo xolasa. Xo'p, holatini mana ko'rib turibsizlar. Qo'qon mashina bozoridan stankadan olyapmiz. Akalarimiz reklama qilib bering deyishdi. Kraska necha foiz bunda? Mashina butun, ha? E, kraskalari bordir, oldi, orqalari butunmi? Bor, kraskasi bor. O buferga tegmasin ehtiyot bo'ling. Nexia'nikki. Kraska bor. Yarimtaga olar mashina. Xuzuniki hamma yo'q. Kansanergacha bordir. Kansaner bormidi? Bordir. Oqishadi, yana qani. Yilini aytdik-a? 96. 96-yil. Koreyski emasmi bu? Koreyski varianti. Mashina dehqonchilik telefon qila olasizlar, Qo'qondan xudo xolasa. Variantga chiqmaydimi bu? Yo'q, naq bo'lsa yaxshi telefon. Ichlari mana korobka 5 talikdir, ha? 5 talik korobka. Magnitofon aytadi, hamma yo'q aytadi, bor. Aytadi. Lilolim chekollar qilingan. Ha, biz oldi fotobati deb qoldik. Mana do'stlar. Bugungacha yangi maqsad. Stokalari mana. Dehqonchilik ekan, telefon qila olasizlar. Narxi necha pul buni? Endi 2200 deyapsiz, ha? 2200 kami bor. Kami bor. Bermaganingiz bo'lmagan bo'ldimi? Yo'q, yil olib chiqdim. 1.5 dan atrofida ketadimi? Yo'q, bor. Teparoqda qilish og'irsin. Faqat naqd yetib ketadi. Telefon raqamingiz? 91. 91lik. 203. 203. 4434 raqamlariga telefon qila olasizlar, Qo'qondan kelishtirib beriladi. Generalni davringiz beriladi, xudo xolasa. O'zimiz nomimiz. O'zingiz nomingizda. Ehtiyojlar. Bo'ldi aka, telefon qilishadi, bozoringizni bersin. Xo'p, aziz obunachilar, 96-yilda ishlab chiqarilgan koreyski varianti mana ko'rib turibsizlar. Xo'p. Hozir sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni beraman. Mukri asfalt endi bu? Marosimdaman. Mukri asfalt. Balonlari o'rta. Korobka nechtalik? 5 talik. 5 talik. Kraskasi necha foiz bunda? Ustuni o'zi. Ustuni o'zi asbijit bo'lgan. Koreyski variant mana. Kimlardir holati. Balonlari mana. Surprizni qarayman. Xo'p, ichki holatiga keladigan bo'lsak, eshik holati, ichlari mana. Lilolim chekhol. Ichlari yaxshi holatda. Tepalari mana kojinlik. Patologlari. Xo'p, 547 ming yurgan magnitofon bu yerda mana. Ko'rib turibsizlar. Kelaylangan. Bu rezinka o'zinikimi, zavodski uni? Rasxoti yo'q, oladi, minadi, xudo xolasa. Ichlari ham qarab turgan ekan. Yaxshi ekan holat aka. Hop, mana. Balonlari yaxshi. Xo'p, orqadan ko'rinishlari. Ha, kalit yo'qmi? Bunisi narxi necha pul? Buni ham 2000 dan o'tib beramiz. 2000 dan o'tib beriladi. Bermaganingiz qancha buni? Buni endi Alloh chiqdi. Birinchi bozor xudo xolasa kelishtirib beriladi. Generalning davrinisi beriladi. Telefon raqami bunga 91 lik 692 ikkita 85. 85 raqamlariga telefon qila olasizlar, Qo'qondan xudo xolasa kelishtirib beriladi. 2200 dedingizmi? 2000. 2000 kami bor. Bir 16 ning atrofida qilasizmi? 16 beriladi. Bo'ldi. Bozoringizni bersin. O do'stlar, 99-yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar navbatdagisi. Xo'p, holati, kraskalari necha foiz buni aka?
Kiraskas qanaqa bu? Kiraskas etbetda bor aka. Etda beyda bor. Ichiga o'tmaganmi? Butun orqalari butun xudo xolasa. Balon holatlarini ko'rdinglar? Arqadan ko'rinishlar hozir ko'rsatamiz. Xo'p, qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qilasizlar. Motorlari yaxshi? Motor, motor hamma o'zbek aka. Karobka nechtali? Karobka 5 tali. 5 tali karobka. Motor, xadovoy, karobka 10 qaras qotir. Old orqalari butun. Old orqalari butun. Chaqqani mana ko'rib turibsizlar. Gapda yo'q. Karobka 5 tali, eshik holati. Alilolim pullik chexol ko'rib turibsizlar. Xo'p, ichlari mana. Magnitofon bor, 444 ming yurgan mashina. Xo'p, stolgalari mana ko'rib turibsizlar. Qo'chilar bo'lsa bog'lanib telefon qilasizlarmi? Qarqadan ko'rinishlar. Qozonlarni bir ko'rsatamiz. Assalomu alaykum. Xo'p, qozonlari, choklari mana. Aka, necha pul bu narxi? 2000 o'tib beramiz. 2000 kami bor, kerishtirib berasiz. Ha, generalning davrimiz beriladi. Ha, yo'q bo'ladi. Ha, bermaganingiz qancha naqdga? Buni aka hozir 1.5 ming qilyapti. 1.5 ming qilishdi, qo'shilsa yuradi, xudo xolasa. Mashinani kelishtirib beriladi, telefon qila olasizlar. Ha, variant chiqmaydimi bo'lib berishga? Yo'q. Faqat naqdga. Bankdan berishimiz mumkin. Bankdan bera oladi, tekoga ham. Bo'ldi. 10 milliongacha bera oladi? Ha, 8 million beradi. 8 million. Telefon raqamingiz 91lik 692 85 85 raqamlarga telefon qila olasizlar. Qo'qondan xudo xolasa kelishtirib beriladi. Darvoza 10 dan. Xo'p, aziz obunachilar, 99-yilda ishlab chiqarilganini ko'rib turibsizlar. Oq rangda tekoyimiz Qo'qondan xudo xolasa sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Balonlar mana holati ko'rib turibsizlar. Xo'p, ichlari mana. Mashinani holati yaxshi, xudo xolasa hozir. Motorlarni ko'rsatamiz. Kiraska necha foiz bunda? Kiraskasi qancha? Ichiga o'tmagan old orqalari butun. Xo'p, mana oldilari atrofi motori yaxshimi aka? Yangi remont. Yangi remont qilingan motorlari. Xo'p, karobka 5 talimi? Ha. 5 tali karobka, eshik holati ko'rib turibsizlar. Xo'p, polik chexollar qilingan. Ichlari mana. Mana rezinkalarni ham ko'rsatib beraylik ham aytlarni. Xo'p, karobkasi 5 talik. Xo'p, 552 ming yurgan. Ichiga o'tirsam-da bir magnitofon stolkalari mana. Xo'p, mana do'stlar, orqa holatlari. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qilasizlar, xudo xolasa kelishtirib beriladi. Mana do'stlar. Balonni ko'rdinglar. Aka, bir ko'rsatib ber orqasini, orqalarini bir. Xo'p, mana orqadan ko'rinishlari. Mashinaning sostenasi yaxshi, dehqonlar minadigan. Kamchiligi yo'q.
Kadavoy, karupke. Doğulası yaksa hemen sakin. Buldu. Kozolları bana körüptürüsüler. Zapaskeleri geçe bağır. Çokları joyide. Narkın hiç bulundu bunu? 2200 kamı bor. Kelishtirib beriladi, xudo xolasa. Variantga bermaymiz mi? Nech pul puli borga? 1000 puli borga qanchagacha? 2-3 oygacha chiqaveradi. Generalning davrimiz beriladi. Telefon raqamingiz? 90lik 308 1070. I bermaganingiz naqdga nech pul? Hali bergan bermaganingiz bo'lgan yo'q. Bo'ldi, telefon qilishadi, bozoringizni bersin. Xo'p, aziz obunachilar, 99-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, tepada mana bagajlari bor ekan. Dehqonchilikmi bu? Dehqonchilik mashinamiz. Xo'p, balonlari o'rta. Kiraskan necha foiz bunda? Kapotda bor, kapotda. Mashina kapotdami? Ichiga o'tgan, o'tmagan? Yo'q, o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Xo'p. 99-yilda ishlab chiqarilgan mana ko'rib turibsizlar. Choklarini ham mana sekin qilib ko'rsatyapmiz. Motor yaxshidir, ha? Motor hadovoylar qilingan. Motor hadovoylar qilingan. Xo'p, karobka 5 talimi, 4 ta? 5 tali karobka. Xo'p, balonlari o'rta holatda. 5 tali karobka. Xo'p, ichlari mana ko'rib turibsizlar. Nilolon poliksidinalar zavodski holatda. Xo'p, bir o'tiramiz ichiga endi buni. Magnitofon bor. 605000 yurgan mashina. Mana stokalar. Stokalarni ko'ratdi. Xo'p. Benzin ham bor ekan bu yerda. Hop. Arqa balonlar jiri bor ekan. Hop, qozonlari, choklari. Shogirdim. Asha, asha. Sizni ko'ramiz, bo'lmasizlar. Ha, bo'ldi. Shunaqamiz-da. Bo'ldi, bo'ldi. Assalomu alaykum. Nech pul deyapti ekan? Assalomu alaykum. Hoz so'rayman. Mashina dehqonchilik ekan. Narxi nech pul xosh tog'a? 2.5. 2.5 kami bor. Mashina dehqonchilik. Ha, bermaganinglar bo'ldim naqdga. Qancha bo'ldi aka? Sir bo'lmasa 18 ham qilishdi, 2 ham qilishdi. Bermaganingizga berib yuborarsiz, xudo xolasa. Ha? Beriladi, xudo xolasa. A, variantga chiqmaydimi bo'lib berishga? Ha, oldi berdi bor. Bu dokumentlari bor bunga, bagajga. Billa ketadi. Bo'ldi, telefon raqamingiz? 535 1819. Nechilik? 90lik telefon qilib bog'lanasizlar, xudo xolasa kelishtirib beriladi. Qo'qon mashina bozoridan. Bozoringizni bersin. Xo'p, aziz obunachilar, 2000-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, oq rangda. Xo'p, balonlar yangi ekan, aka. Kraska nech foiz bunda? Kraska tomdan past kraska, priyomlarda yo'q. Ha, priyomlarida yo'q, tomdan pastida kraska. Ichiga o'tgan, o'tmagan. 2000-yil aka. O'tmagan. Xo'p, motori qanaqa, yaxshimi aka? Motor yaqinda qilingan. Bu yerga ham yo'q yemi. Kraskami? 2000-yil. Kraska yo'q, tekko qolmadi. Ha, endi. 2000-yil. Yemi, u bilan tug'ilgan bolalar hozir. Xo'p, motor yaqinda qilingan. Ha. Bo'ldi. Ekimichil mashina yangi hozir. Bo'ldi. Xo'p, balonlari mana ko'rib turibsizlar. Ichlarini ham bir ko'rsatib ko'raylik mana. Xo'p, karobka 5 talik, ha? Ha, 5 talik. Eshik holati. Xo'p, ichlari mana lilolon polik chexol bar. Xo'p.
5 karobka 310 min ko'rsatyapti tablo. Stokalari mana yopiq. Bagajni bir ko'rsataylikmi aka? Kilelangan aka. Bagajini bir ko'rsatib qo'yaymi? Bagajda. Shumka qilinganmi aka bu? Bir qator. Bagajni bir ko'rsatib qo'yaylik. Betlar kilelangan ekan bu. Rezinkani ko'rsatamiz desek. Xo'p, balonlari mana. Qurilmagan butun bagaj qisqasi. Xo'p, ochilmadi-a. Bo'ldi mana orqasidan ko'rinishlari. Aka, narxi nech pul buni? 2000 dan o'tib beriladi. 2000 dan o'tib beriladi. Ha, bermaganingiz bo'ldimi yo birinchi bozormi? Bugun birinchi bozor. 1.5 tepasida qilasiz. Hali hech kim ishini saqlagan yo'q. 16 ning atrofida berasizmi? Teparog'dan. Variantga bo'lib berishga? Yo'q. Faqat naqdga. Generalning davrimiz beriladi. Beriladi. Telefon raqamingiz? Hozir to'tam. 91lik. 91lik. 148. 148. 148. Hozir, hozir. 2478. 2478 raqamlarga telefon qila olasizlar. Qo'qondagi ham mashina xudo xolasa kelishtirib berasiz. Bozoringizni bersin, telefon qilishan. Xo'p, azob bo'lanchilar, 98-yilda ishlab chiqarilgan mana Qo'qon mashina bozoridamiz. Tikovlardan bu qismga xudo xolasa chiroyli qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Stanlov rangda. Kraskasi nechi foiz aka buni? Kraskasini bilmayman. Tirichlik sizga bu? Ha, bu dehqonchilik o'zingiz. Dehqonchilik o'zingiz mashinangiz, ha? Bo'lgan mashina. Olganimiz. 10 yil bo'ldimi? Ha, olgan. Gap yo'q. Motor haqida o'ylar yaxshimi? Zo'r ahdo xolasi. Ko'ramiz, qana boshlagansan shu yerda. Telegram ham. Xo'p, YouTube-ga aka? YouTube-ga-da. Ha, YouTube. Xo'p, motor holatiga keladigan bo'lsak, 98-dimiz-a? Motori yaxshi, xudo xolasi rasxoti yo'q aka. Xo'p, akkumulyator yaxshimi? Yurgizyapti mana. Puluchi, pulu. 2200 Xo'p, karobka nechtali bunda? 5tali, 4-inchisida o'tadi. Ha, 4-inchisida o'tadi, 5tali karobka. Eshik holati nilonim polik chexollar qilingan, bari bor. Mana ichlari. Turib ko'rsatib beraylik-a. Xo'p, 328 ming yurgan. 10 yildan beri minishar ekan akalarimiz. Xo'p, stokalari mana. Mashina dehqonchilik. Choklari. Aka, bagajini ham bir ko'rsatib beraymi? Ha, bagaj. Choklari mana. Xo'p, arqa holatiga keladigan bo'lsak, mana ko'rib turibsizlar. Arqadan ko'rinishlari qiziquvchilar bo'lsa, bog'lansalaring, kelishtirib, xudo xolasa beriladi mashinamiz dehqonchilik. Qozonlari mana. Zapaskalar turibdi. Xo'p. Narxi nech pul aka buni? 2200 deyapsiz, kami bor. 2200 kami bor, kelishtirib beriladi. Kelishtirib. Ha, generalni davernis beriladimi bunga? Generalni beriladi. Generalni beriladi. Bo'ldi. Ha, chiqib ketadi-yu, o'zining nomiga anaqa bizda. Ha. Bo'ldi. Ha, bermaganingiz qancha naqdga? Hozir keldi. Birinchi bozor. Hali bozorga chiqqan yo'q. Ha, bo'lib berishga variantga? Yo'q, variantga yo'q. Faqat naqdga. Naqdga. Kelishamiz, men. Bir 16-17 ning atrofida qilasizmi? Qilishaversin. Kelishasizlar.
Telefon rakamınız? 91. 91'lik? 117. 107. 07. 22 rakamlarga telefon qila olasizlar. Qo'qon mashina bozoridan kelishtirib berishadi. Dehqonchilik mashinamiz. Bozoringizni bersang aka.